Yurtimizning ko'hna va boqiy shaharlari, betakror tabiati, xalqimizning o'ziga xos qadriyat va an'analari, urf-odatlari azaldan dunyo ahlini, ayniqsa ijodkorlarni o'ziga maftun etib kelgan. Ayniqsa keyingi yillarda dunyoga yangicha nigoh bilan chiqib borayotgan O'zbekiston va u yerda bo'layotgan ulkan o'zgarishlar, bunyodkorlik ishlari, odamlarimizning o'zgarib borayotgan hayoti, turmush tarzini kino ijodkorlar, rassomlar, yozuvchilar o'z ijodiy ishlarida aks ettirishga qiziqishi ortib bormoqda. Samarqand shahrida Shanghay hamkorlik tashkiloti sammiti doirasida ish boshlagan, ijodimizni birlashtirgan Samarqand ruhi nomli xalqaro ko'rgazma ham buning yaqqol ifodasi bo'lmoqda. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mazkur ko'rgazma avvalda Samarqand shahridagi Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universitetida rassomlar plenari tashkil qilingan edi. Unda Eron, Pokiston, Rossiya, Tojikiston, Qirg'iziston kabi davlatlardan 40 nafar iste'dodli va mohir rassomlar ishtirok etib, yurtimizning tarixiy joylarini tomosha qilib, xalqimiz turmush tarzi va hayoti bilan yaqindan tanishdi. Shundan so'ng o'z taassurot va tasavvurlarini rang tasvir ishlarida aks ettirishdi. Registon maydonida joylashgan Chorsu galereyasida tashkil qilingan ko'rgazmada dunyoning ko'zga ko'ringan mo'yqalam sohiblari o'z ijod namunalarini namoyish qilishmoqda. Ishtirokchilarning ta'kidlashicha, mazkur ko'rgazma xalqaro darajadagi turizm va san'at sohasidagi aloqalarni mustahkamlashda, ijodkorlar bilan tajriba almashish hamda ularning mahoratini dunyoga tanitishda katta yordam beradi. Bugungi tadbirimiz Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning sammiti doirasida o'tkazilmoqda va aynan mana shu xalqaro darajadagi plener bu rassomlarni birlashtirib, bizni davlatimizda san'atga, turizmga qaratilayotgan e'tiborni yana bir debochasi desak bo'ladi. Xalqaro darajadagi plener bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Turizm va Madaniy meros vazirligi tomonidan tashkillashtirilgan. Xalqaro darajadagi plenerda 12 ta davlatdan tashrif buyurgan rassomlarimiz ishtirok etmoqda va bu 8 ta asosiy a'zo davlatlar va 4 ta kuzatuvchi davlatlarimizdan. Bu yerda har bir davlatdan 4tadan, birinchi guruhda 4tadan rassomlar tashkil etildi. Bugungi ko'rgazmamiz esa ikkinchi guruh bilan tashkil etilgan ko'rgazma. Ular O'zbekistonda 15 kun davomida o'zlarini, ijodlarini aynan mana shu Samarqand, Buxoro, Marg'ilon, Qo'qon, Rishton shaharlari bo'ylab sayohat qilib, keyingina mana shu ijodlarini namoyish qilishga bel bog'lashdi. Albatta, bu yerda O'zbekiston rassomlari, Hindiston rassomlari, Rossiya, Pokiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Eron, shu kabi ko'pgina davlatlarimizni eng ko'zga ko'ringan taniqli rassomlari Samarqand shahriga birlashib, o'zlarini ijodlarini namoyish etishdi va bu bilan birga bizni rassomlarimiz bilan o'zaro tajriba almashishga imkoniyat yaratildi. Albatta, bizni konsepsiyamiz bo'yicha asosan rassomlarimiz O'zbekistonni qadriyatlari, urf-odatlari va eng asosiysi madaniy merosiga e'tibor qaratishlari so'ralgan edi va ko'rib turganingizdek, rassomlar buni juda ham yuqori darajada uddalashdi va har bir namoyish etilgan asarda biz o'zimizni, qadriyatimizni, tariximizni, allomalarimizni, ajdodlarimizni va madaniy merosimizni ko'rishimiz mumkin. Rasmlar ko'rgazmasini tomosha qilar ekansiz, mavzularning hamqamrovi kengligiga guvoh bo'lasiz. Ya'ni, ijodkorlar an'anaviy motivlar, portretlar, landshaft dizayndan tortib avangard, realizm, natyurmort uslubigacha foydalangan. Rasmlarga boqib ijodkorlarning mahoratiga tasannolar aytasiz. Bu ko'rgazmaga biz juda katta tayyorgarlik ko'rdik. O'zim shaxsan o'zim, masalan, biz Buxoroga bordik, Qo'qonga bordik, Samarqandning o'zida Registonni Bibi xonim bilan ishladik. Bilasizmi, juda ham qiziq bo'ldi, chunki men rassom bo'lgani uchun menga qiziq bo'ldiki, bular masalan, Irondagi rassomlarni olaylik, yoki Pokistonni, yoki Tojikistonni, ularni ko'zim bilan qanaqa qilib ular ko'ryapti O'zbekistonni. Bizga juda ham qiziq bo'ldi. Ularni hammasini rangi bir ajoyib. Masalan, Pokistonni olsak, Pokiston o'zini qanaqadir uslubi bor, bir qanaqadir bir dekorativni ishlashar ekan. Yoki masalan, Rossiyadagi rassomlarni olsak, ularda akademik shkola, ularniki umuman boshqa. Lekin shunaqa rassomlarga borki, impressionist bo'lib ishlashadi, avangard uslubida ishlashadi. Bor shunaqa rassomlar, masalan, Irondagi rassomchi qizim menga bo'ldiki, shu Bibi xonim ishlayotganlarda ular
judayam e'tibor berayotganlar. Har bitta naqshlarga, har bitta odamlarning portretiga, ranglariga, ko'zlariga judayam qiziqdi. Hamma har xil ishlayapti-da, ibza masalan, hammamiz bizga bitta katta ustaxona qilib berishdi-da, o'sha ustaxonada hammamiz yig'ilib bitirishni boshladi ishlash. Lekin ko'rsangiz, ajralyapti. Masalan, Pokiston umuman boshqa, yoki mana O'zbekiston rassomlaridan qatnashdik, biz boshqacha ko'rar ekanmiz. Masalan, Tojikistonni olsak, yoki Hindistonni olsak, umuman boshqacha. O'sha bilan birga biz bilasiz qanaqadir rassomlar, biz hammamiz birga bir qanaqadir ijodiy oila bo'ldik. Shunaqa oila bo'ldiki, biz bir-birimizni tushunib, bir-birimizdan o'rganib bilmagan holda o'sish boshladi. Bu ko'rgazmani o'zi shunaqa qildiki, juda ko'p rassomlarni taklif qilganimiz uchun ikkitaga bo'lindi, ikkita guruhga. Birinchi guruhda 24 ta odam bo'ldi, mana bu ikkinchi guruhda undan ham ko'payib ketdi, 30 ta rassomlar bo'ldi. Lekin shu masalan biz hozir 54 ta rassomlardan juda ko'p asarlar yaratildi. Shunaqa rassomlar borki, shunaqa asarlar borki, o'ziga tortadi. Shunaqa boy ranglar bilan ishlashganki, men o'ylaymanki, mana shu bizning kelajakdagi rassomlar ham kelib shu ko'rgazmani ko'rsa, albatta his qiladi, albatta o'sadi, juda ham ta'sir qiladi ularga. Ko'rgazmada san'at ixlosmandlari moybo'yoq bilan matoga ishlangan bir-birini takrorlamaydigan ijod namunalarini zo'r qiziqish bilan tomosha qilishmoqda. Asarlarda har bir musavvirning o'ziga xos uslubi sezilib turibdi. Masalan, 16 yildan buyon arxitektura va portret yo'nalishida rasm chizib kelayotgan hindistonlik Bahabani Sankar o'zbek ayoli timsolini mahorat bilan yaratdi. I went to Sakri Sada that place. Men yurtingizga tashrif buyurganimda ajoyib, latofatli, doim kulib turuvchi ayollarni uchratdim. Bu yerda juda ko'p xuddi hindlar kabi ochiq ko'ngil insonlar ko'rdim. Ayniqsa, ular tabassum qilganlarida juda ham chiroyli. Shunda menda Mona Lisa kabi san'at asarlarini yaratish fikri uyg'ondi. Dastlab bitta ayolni chizmoqchi edim. Keyinchalik ikki nafar shunday ayollarni ko'rib qoldim va ikki o'zbek Mona Lisa'sini chizishga qaror qildim. Hozir me'moriy inshootlarga oid san'at asarlari ustida ishlayapman. Samarqanddagi ba'zi tarixiy inshootlarga ham borib ko'rdim va ulardan birini chizmoqchiman. Mona Lisa, so I did this Mona Lisa. Shuningdek, ko'rgazmada rossiyalik rassomlar Sergey Chudanov o'zbek hovlisini, Aleksey Gerov Amir Timur maqbarasini, qozog'istonlik Amanjol Musalimov Shohizinda maqbarasini, Renat Ilyasov Tungi Registonni, qirg'izistonlik mo'yqalam ustalari Almazbek Xudoybergenov Amir Timurni, Jakshibek Junushev Bibixonim masjidini, tojikistonlik ijodkor Erkin Suyunov Registon sherdorini, Behruz Zabirov Samarqandning eski tor ko'chalarini yorqin ranglarda aks ettirishgan. Bibi xonimga kunduzi borganmiz. Bu sur'at bo'yicha Bibi xonimga kunduzi borganimizda kichikroq ko'ringan edi, lekin kechkisi menga juda yoqdi. Tarixiy holati, kattaligi, mahobati, orqa fonda quyoshning botishi chiroyli ko'rinadi. Men bu tarixiy binoga alohida e'tibor qaratdim. Bu oddiy bino emas. Uning tarixiyligi, kattaligi, muhtashamligi kishini o'ziga jalb qiladi. Shuning uchun quyoshni botishi orqali buni ko'rsatishga harakat qildim. Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasidagi loyiha juda qiziqarli, chunki rassomlar bu yerda nafaqat muloqot qilishyapti, balki boshqa ko'z bilan ko'rib Samarqand haqida bir qator chiroyli asarlar yaratishyapti. Men bitta ko'z bilan ko'rsam, rossiyalik, hindistonlik ijodkorlar yana bir boshqacha ko'z bilan ko'rishmoqda. Shu jihati bilan barchasi qiziqarli bo'lmoqda. Men bu yerdan olgan taassurotlarim zo'r asarlar yaratishim uchun katta kuch beradi. Такой громадный, ещё так величественно смотрится, как будто встречает человека. Pokistonlik rassom Robiya Zakir hamda Eronlik ijodkor Hassan Nodir Ali ham bir nechta asarlari bilan ko'rgazmada qatnashayotganidan mamnun. Yurtimizning maftunkor manzaralari mehmondo'st xalqi rassomlar ko'ngliga ilhom baxsh etgan. I am very happy I work in Samarqand. Men Samarqandga birinchi bor kelib, bu yerda rasmlar chizganligimdan juda xursandman. Ilgari men bu yerga kelishni orzu qilar edim. Bu chiroyli shaharni nafaqat rasmlarda ko'rganman. Yana bir bor aytaman, Samarqandga kelganimdan baxtliman. Men bu ko'rgazmada Samarqand haqidagi 6 ta ijod namunam bilan qatnashyapman. Masalan, birinchisi Registon. Bu juda ham go'zal maskan. Bundan tashqari har kuni tarixiy qadamjolarga boryapman. Boshqa hamkasblarim bilan tajriba almashyapmiz. Men Samarqandga yana qaytib kelib ko'proq suratlar chizmoqchiman. Chunki bu yerda rassomlarni maftun qiladigan chiroyli joylar juda ko'p. Because the Samarkand have a lot of nice places.
O'zbekiston bugun dunyoga chiqib bormoqda. Mamlakatda kechayotgan shiddatli islohotlar, ayniqsa qadimiy shaharlarimiz, ularning o'ziga xos qiyofasi, betakror manzarasi jahon rassomlarini ham befarq qoldirmayapti. Ularning hayratini oshirmoqda. O'tkazilayotgan rasmlar ko'rgazmasi esa ayni bu yo'nalishdagi ijodiy hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqib, O'zbekiston tarixi bilan ijod ahlini yanada yaqinroq tanishtirishga, uni keng targ'ib etishga, shu bilan birga yurtimizga tashrif buyurayotgan yo'qlar sonining ortishiga, san'at shaydolarini esa yangi va zamonaviy uslubdagi ijodiy ishlar namunalari bilan bahramand etishga xizmat qiladi.